Keling, arab tilidagi bilimingizni sinab ko'ramiz. Arab tilida yozilgan ushbu so'zlarni qaysi biri to'g'ri yozilganligini topishga harakat qilib ko'ring. Su'un, juz'in, abna'a, badi'un. To'g'ri javobni topdingizmi? Agar javobda xato qilgan bo'lsangiz, aynan hozir hamzani so'z oxirida kelganda qanday yozilishini o'rganamiz. Agar so'z oxiridagi hamzadan oldingi harf fathali bo'lsa, hamza alif ustiga yoziladi. Hamzani o'zining harakati bu yerda muhim emas. Quyidagi so'zlar misol bo'ladi. Agar hamza oldidan tashdidli vav kelsa, hamza o'zi yoziladi. Masalan, quyidagi so'z. Agar hamza oldidagi harf kasrali bo'ladigan bo'lsa, hamza yoy harfi ustiga yoziladi. Masalan, agar hamza oldidagi harf sukunli bo'lsa, buni ichiga madlar ham kirib ketadi. Ana shunday holda ham hamzani o'zi yoziladi. Bunga quyidagi so'zlarni misol qilamiz. Shu kabi foydali bilimlarni doim olib turish uchun bizga obuna bo'lishni unutmang.